Dadosi, Ha. Oilaviy toqqa chiqib, mazza qilib dam olib kelmaymizmi? Bo'ldi, qizlar, hal bo'lsa, сразу chiqib ketamiz. Tushunmadim. Siz haliyam shunaqa ishlarni qilib yuribsizmi? Sizdan kutmagandim. E, xotin, u ishlar bo'ydoqlikda bo'lgan, uylangandan keyin tavba qilganman. O'g'limizni beshik to'yini qayerda qilamiz? Joy gaplashdingizmi? Ha, bila degan joyda gaplashganmiz, чёткий joy. Ibi. Aha, birinchisiga somsa tortamiz, somsalari bormi? E, somsalarni zo'ri o'sha yerda, zo'rlari bor, xavotir Aha, olma. Ладно. Alo, oyijon, beshik to'yini bila bilami, ala bilami degan joyga qilyapmiz. Kechikmay kelinglar, haymi? Pediatr aytdi, bachamizga massaj olishimiz kerak ekan. Ha, bo'ldi, massajchilar zo'ri manda bor. Mana shuni telefon qilib, чёткий massaj qiladi. Ha, shu. Allo, necha kishi bo'lasizlar? Yangi qizlarimiz kelgan, body, тайский, 3 ga 1, 4 ga 1. Qachon kelasizlar? Siz odam bo'lmaysiz. Yana.